Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, otashqozlari, polvonlar. Mana bugun 9-aprel haftaning seyshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'ida Azbek polvonni uyiga keldik. Azbek polvon, sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz, omonmisiz? Bugungi arafa, ertangi hayit bayramlari hammaga qutlug' bo'lsin. Bu video ertaga, xudo xolasa, hayit kuniga chiqadi. Ukamiz mana hayitga bir chiroyli qulini bor ekan, shuni qo'ldan kelgancha tanishtirib elga ko'rsatadi. Puli lekin yengil, birinchi telefon qilgan odamga sotilib ketsa kerak degan umiddamiz. Azbek, mollar yo'qmi? Mollar bor aka, pastda telefon qilish o'rnida tashab yuraveraman. 8ta 9ta mol bor, ularga endi bo'lmas. Kechagilar sotilib ketdi bari. Kechagilar sotilgan. Bo'ldi. Qayerdan keldi? Ma'lumotni endi sizdan olamiz. Qirg'iziston Bishkekdan o'tgan. Bishkekdan o'tgan. Liniyasi yaxshi, toza. Ot javob qildi. Oyoq qo'llari sog'man, boshlanib ketdi. Bir tortib qo'yasizmi, yetalab? Yetalab. Bo'yi nechi bor? Bo'yi 1.30. O'lchanga? Ha, o'lchanga. O'lchamni tashlab yuboramiz. 1.30. Yoshi yosh. Yoshi 1 yoshga yetib qolgan. Mayda, 1 yosh bo'lgan ekan hisobda. Yeb ichishlari qanday? Xarakterlari. Garantiyasini beramiz. Yo'qlar ham mana. O'sha stakan yo'qdan ekanda, yanvarda. Holatlari zo'r. Yengil-yengil menga bo'ldimi? Ha, ozgina o'zim mindim. Yuvoshmi qanday? Xarakter. Bir minib ko'rsatib qo'yingchi, agar. Mana beryapman. Ha, farzandiga olaman degan insonlar bo'ladi, ko'p bo'ladi endi. Yoshlar minaladimi deganlarga mana mana shu polvon o'zi ukamiz, qani. Jonivar. Hamma qulimni biladi. Mana. Gap yo'q. Zo'r. Yurgizdingizmi? Yuzlari zo'r ekan. Ha? Gap yo'q. Nech pul baho qo'yasiz endi bunga? Buni orzan qo'yandiraman jon aka. Nech pul aytasiz endi? 8 million 200 ming so'mga birinchi telefon qilganimga ozgina bonusi ham bor. O'tib berasiz? Ha. 8 million 200 savdolashiladi degan. Ha, hozir. Ha, turishimiz bor. Hozircha haligindaqa urganmaganda, ozgina tarbiyasi bor. Yengil minib to'xtab turdi ana. Gap yo'q, cho'ring endi. Qanday taqaga turishini ham bir ko'rsatib qo'ying kelajakda. Ayaqlarini ko'tar. Ana. Ajjanlar qarang. Taqaga turishi ham juda yuvosh ekan mana. Mana. Kelajakda xudo xolasa ko'tar. Ot qilaman deganlarga bemalol. Olib tashlab qo'ysangiz kuzgacha o'zi ancha katta bo'lib kuzgacha zo'r bo'lib qolar ekanda. 8 million 200 savdolashib, ha? Savdolashib olishuvlar. Mana yerisini qilib beraman. Telefonda aytib qo'yingchi. Telefon 93-li 407 9019. Shunda jiron bo'ladimi? Jiron. Jiron. Mana shu jironga aloqa qilib ko'rasiz. Qirg'iziston Bishkekdan o'tgan, bo'ylari 1.30 atrofida 8 million 200. Bemalol savdo qilib, tortishib, savdolashib olaverasizlar. Kelishib qolsak, mana dastavkasini qilib beramiz deyapti. Hammaga omad, hammaga yana bir bor Ramazon hayit bayrami qutlug' kelsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qoshqovoqni ham ko'rsatib qo'yaylik, yana yaqindan. Ha. Qoshqovoqlari.